Poşanda hamal dedin, nima kerak alda? Kecha kunduz ertalab, mayli senga o'xyor, yurgin o'zingni asra. Unutib, yuragingga qarshi ketdingmi yoki? Atayam, yuragingga ayt bo'ysin dingma nafaq. Qalbing, qay yo'lingdan demagan bo'lsa, ey tangram, nega ayt? Menga ravo ko'rdingmi? Ana ayt, unutib yuragingga qarshi ketdingmi yoki? Atayam, yuragingga ayt bo'ysin dingmi nafaq? Qalbing, ayt yo'lingdan demagan bo'lsa, ey tangrim, nega ayt? Shuni menga ravo ko'rdingmi? Oh, my son.